Sardariya viloyatida jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan qarovsiz qoldirilgan dorixonada uyali telefon o'g'irlangan shaxs qo'lga olindi. Bu haqida viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar beradi. Joriy yilning 10-oktyabr kuni soat 17:00 noma'lum shaxs Yangiyer shahrida joylashgan Begzod Farm Yangiyer mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli dorixonadan narxi 3,950,000 so'mlik Samsung A31 nomli uyali telefon apparatini o'g'irlaganligi yuzasidan Yangiyer shahar ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismiga xabar kelib tushadi. Ushbu xabar yuzasidan jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv harakatlari davomida mazkur jinoyatni sodir etgan fuqaro aniqlanib, qonun ustuvorligi ta'minlanadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etgan shaxs 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Hurmatli fuqarolar, o'z mol-mulkingiz, pul mablag'laringizni ehtiyot qiling. Bu bilan o'g'rilik jinoyatlarining oldini olishga hissa qo'shgan bo'lasiz.